Tizimda samarali mehnat olib borayotgan faxriylar o'zlarining boy tajriba hamda ko'nikmalarini yosh kadrlar bilan o'rtoqlashish maqsadida Jizzax viloyat sudida 3 avlod uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ushbu sohada ulkan tajribaga ega ustozlar ish ko'nikmalari bilan o'rtoqlashish bilan birga ushbu sohada munosib faoliyat olib borgan xodimlarni taqdirlash marosimi ham bo'lib o'tdi. Faxriylarni e'zozlash ularning maslahatlariga amal qilish har bir sohada o'zining ijobiy natijasini berishi isbot talab qilmaydigan haqiqatdir. Shu sabab viloyat sudida ham soha faxriylari bilan tez-tez uchrashib turish, ularning yillar davomida to'plagan tajribalarini o'rganish an'ana tusiga kirgan. Qonun ustuvorligini ta'minlash va adolatni qaror toptirishda sudlar alohida ahamiyat kasb etadi. Sudyalar O'zbekiston Respublikasi nomidan qaror qabul qiladi. Shunday ekan, sudya sudyalik maqomiga mos kishi bo'lib shakllanish uchun chuqur bilim va malakaga ega bo'lishi lozim. Shu bilan bir qatorda qonunlarda yozilmagan, ammo amal qilishi lozim bo'lgan insoniylik fazilatlariga ham qat'iy rioya qilishi zarur. Sudya qanday masalani hal qilishidan qat'iy nazar halollik, xolislik va qonun ustuvorligini ta'minlashda adolatli bo'lishni o'ziga shior qilib olishi zarur. Zero davlatimiz rahbarining ta'biri bilan aytganda, sudyaning ongida adolat, tilida haqiqat, dilida poklik hukmron bo'lishi kerak. Ayni shu jihatlar Jizzax viloyat sudida sudyalikka nomzodlar ilk bor tayinlangan sudyalar, faoliyat yuritayotgan malakasi baland sudyalar yoki faxriy sudyalar ishtirokida tashkil etilgan uchrashuvda yana bir bor tilga olindi. Faxriylarimizni e'zozlab chaqirdik. Bular kelib doim biz bilan birgalikda maslahatlarini ayamasdan bizga yo'l-yo'riq ko'rsatib keladi. Sud tizimi shunaqa tizimki, bu yerda nafaqat bilim, tirishqoqlik kerak, balkim tajribali ustozlarning maslahatlari ham kerak. O'shaning uchun bunaqangi uchrashuvlar tez-tez bo'lib turadi va biz ustozlardan o'rnak olib ularga o'xshab harakat qilib, shunday insonlar bo'lib yurishga harakat qilamiz. Qolaversa, bugungi uchrashuvda ushbu sohada olib borilayotgan islohotlar xususida O'zbekiston sud tizimi tarixida birinchi marta jamoatchilik asosida faoliyat yurituvchi sudyalar klubi tashkil etilgani, sudyalar oliy kengashi huzurida tashkil etilgan sudyalar oliy maktabida zamon talabiga javob beradigan sudyalar va sud tizimi xodimlarini tayyorlash va malakasini oshirib borishda innovatsion va axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan keng foydalanayotgani, ta'lim jarayoniga interfaol o'qitish usullarining joriy etilayotgani haqida so'z yuritildi. Tadbir so'ngida O'zbekiston Respublikasi Oliy sudida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 26 avgustdagi O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmoniga muvofiq orden va medallar bilan taqdirlangan sudya va sud xodimlariga mukofotlar topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Davlat rahbarimiz tomonidan berilgan mukofot bu faqat bu yigitlar uchun emas, bu yigitlar uchun emas, butun davlatimizga, sudlarga berilgan mukofot deb hisoblaymiz. Barchasini tabriklaymiz. Mana shunday medallar yana ham ko'paysin. Buning uchun yana ham mas'uliyat yuklanadi sudyalarimizga, shogirdlarimizga. Beldi baqvat qilib, mahkam ishlab, mana shu prezidentimizni bu sizlarga bo'lgan ishonchini, bizlarga bo'lgan ishonchini faqat yaxshi mehnatimiz bilan oqlashimiz kerak. Shuningdek, bir guruh sudya va sud xodimlariga O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yilligi esdalik nishoni va Oliy sudning faxriy yorliqlari topshirildi.